sport haqida gap ketganda avvalo olimpiya harakati g'oyasi, maqsad va vazifalar haqida aytish o'rinli. Asosiy g'oya bu aholi o'rtasida jismoniy tarbiya va sportni keng targ'ib qilish hamda ommalashtirish. Olimpiya harakati esa aholining barcha qatlami salomatligini mustahkamlash uchun zo'r imkoniyat. Keyingi yillarda yangi O'zbekistonda sport siyosat darajasiga chiqdi. Bugun qaysi mahallaga kirsangiz sport maydonchalari borligi yoki qurilayotganiga guvoh bo'lasiz. Har kuni qayerdadir oddiy aholi, havaskor va professional sportchilar o'rtasida musobaqalar, sport tadbirlari tashkil etilayotgani haqida xabarlarni o'qishingiz mumkin. Ommaviy yugurish, 4-5 ming qadam piyoda yurish, velomarafon o'tkazish, musobaqalarda ommaviy ishtirok etish yaxshi an'ana tusini oldi. Mamlakatimizda sportni ommalashtirish, sportchilarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha keng qamrovli ishlar amalga oshirilmoqda. So'nggi 4-5 yilda sport sohasiga qariyb 4 trillion so'm yo'naltirildi. 120 dan ortiq yirik inshootlar foydalanishga topshirildi va yana shunchasi rekonstruksiya qilindi. E'tibor va sharoit natijasida joriy yilning o'zida sportchilarimiz turli xalqaro musobaqalarda mingdan ziyod medalni qo'lga kiritdi. Bunday natijalar tufayli sportchilarimizga dunyo tan berib, nufuzli xalqaro musobaqalarni o'tkazish O'zbekistonga ishonib topshirilmoqda. Kutilayotgan anjumanlardan eng nufuzlisi yoshlar o'rtasidagi Osiyo va Paraosiyo o'yinlaridir. Bu musobaqalar 2025 yilda Toshkentda o'tkaziladi. Unda qit'amizdagi 45 ta mamlakat yoshlari 20 ga yaqin sport turi bo'yicha bellashadi. Xabaringiz bor, o'tgan yilning 9-noyabrda bu majmuaga tamal tosh qo'yilgan edi. Davlatimiz rahbari dastavval uning loyihasi, so'ng qurilish jarayoni bilan bir necha bor tanishgan edi. Unda xorijiy investorlar bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlarini yanada takomillashtirish borasida qo'shimcha istiqbolli takliflar bildirilgan edi. Ya'ni maskanda ekologik jihatlarga va yashil rivojlanish falsafasiga, yashil texnologiyalarni joriy etishga alohida e'tibor qaratish kerakligi, innovatsion komponent, yangi materiallar va yashil energetikadan foydalanishga ustuvorlik berish borasida qo'shimchalar kiritilgan. Zamonaviy va yuqori funksionalli majmua tashabbus yangi O'zbekiston tarixida yana bir muhim voqelik sportchilarimiz uchun yuksak imkoniyat sharoitlar bo'lishi ta'kidlangan edi. Davlatimiz rahbari bugun O'zbekiston tarixida birinchi marta tashkil etiladigan nufuzli musobaqa o'tadigan zamonaviy olimpiya shaharchasi qurilishi bilan yanada kengroq tanishdi. Olimpiya shaharchasi xalqimizning yuksak bunyodkorlik salohiyati va o'zbek sportining olamshumul yutuqlari ramziga aylanadi. Bu maskan me'moriy jihatdan mukammal, energiya tejamkor va eng ilg'or innovatsion yechimlarni mujassam qilgan zamonaviy majmua sifatida qad rostlayapti. Soha mutasaddilari, quruvchilar davlatimiz rahbariga olimpiya shaharchasi va uning bir qator sport obyektlaridagi bunyodkorlik jarayonlari, majmualarga tatbiq qilinayotgan texnologiyalar, innovatsion yondashuvlar, sportchilar va mehmonlar, mahalliy aholi uchun yaratiladigan yuqori darajadagi shart-sharoitlar haqida ma'lumotlar berishdi. Tahlillarga e'tiboringizni qaratamiz. Soddaroq ma'lumot bermoqchimiz. Olimpiya shaharchasidagi musobaqalar dasturiga kiritilgan barcha sport turlari uchun sharoit bo'ladi. Loyiha qiymati esa 309 million dollar. Shaharchaning umumiy maydoni 100 gektardan ortiq, ya'ni 140 ta futbol maydoniga teng. Asosiy inshootlar 10 ming o'rinli stadion va 2 ming tomoshabinga mo'ljallangan velodrom, suv sport saroyi, yakka kurashlar va jamoaviy o'yinlar majmualaridir. Shuningdek, 4 qavatli ma'muriy bino, 15 ta ochiq sport maydoni, yugurish yo'laklari, bog'lar barpo etiladi. Umuman shaharchaning 54% maydoni yashil hudud bo'ladi. Buning uchun 37 gektarda sun'iy ko'llar tashkil qilinadi. Loyiha 70 ta mamlakatda sport inshootlari qurgan Xitoyning Kams Engineering kompaniyasi bilan birgalikda amalga oshirilmoqda. Davlatimiz rahbari shaharchani eksploatatsiya qilish bo'yicha xorijiy tajribani joriy etish, xavfsizlik choralarini ko'rish va qulayliklarni yanada oshirish yuzasidan mutasaddilarga, quruvchilarga ko'rsatmalar berdi. Bu nafaqat yirik sport majmuasi, balki O'zbekiston sportining ilmiy amaliy bazasiga aylanishi kerak. Bu yerda mashg'ulotlar bilan birga sport ta'limi, ilmi, tibbiyoti mujassam bo'lishi zarur. Ya'ni bu joy mamlakatimiz sportining ilmiy, amaliy o'quv mashg'ulot markazi bo'lishi lozimligini alohida qayd etdi davlatimiz rahbari. Hurmatli prezidentimiz loyiha taqdimoti bilan tanisharkan qo'shimcha obyektlarda sportchilarni xavfsizligi, sportchilarni musobaqalarini kuzatish uchun kerakli tomoshabinlarni xavfsizligi va butun obyektni yil davomida eksploatatsiya qilish va uni keng jamoatchilikka obyektni ochib berish va buni eksploatatsiya jarayonlariga ta'sir qilmagan holda keng jamoatchilikni mazmunli foydalanishi uchun qo'shimcha shart-sharoitlar yaratish bo'yicha va yashil makon umummilliy loyihasi doirasida obyektdagi yashillik maydonlarini yanada orttirish
va unga alohida ekspluatatsiya tashkilotlarini bugundan biriktirish bo'yicha qo'shimcha topshiriqlar berdi. Bu obyektlar kelajakda avvalambor sportchilar va murabbiylarga xizmat qilish navbatga olgan holda barcha sport turlari bo'yicha federatsiyalarni ushbu loyiha va qurilish jarayonlariga bevosita jalb qilish. Ya'ni kerak bo'lsa xorijdan tegishli mutaxassislarni, kuchli mutaxassislarni jalb qilgan holda hozirdan biz kelajakda bu obyektlardan qanday foydalanishimiz to'g'risidagi masalani ko'rib chiqishni topshiriq sifatida berdilar. Ushbu majmuada nafaqat sport inshootlari, balki u yerda o'sha sport tadqiqotlari instituti, u yerda o'sha antidoping agentligi, qolaversa tegishli terma jamoalar markazi, Olimpiya universiteti, terma jamoalar markazi, oliy mahorat maktablari hammasi bir joyga yig'ilganligini inobatga olib turib, uni yagona bir klaster sifatida foydalanish, ilm va amaliyotni birgalikda, hamohanglikda, uyg'unlikda olib borish bo'yicha topshiriq berildi. Shaharchada paralimpiya o'yinlari ham o'tkazilganligi bois jismoniy imkoniyati cheklangan insonlar uchun qulay yo'llar va alohida sektorlar tashkil etiladi. Prezidentimiz tavsiyasiga muvofiq, majmuada qayta tiklanuvchi energiyadan ham foydalaniladi. 56 ming kvadrat metr quyosh panellari o'rnatiladi. Ularning yillik quvvati 10 megavatt. 你说今天呢，米尔基耶夫总统阁下呢视察了我们。 Hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrida barpo etilayotgan olimpiada shaharchasi qurilishi bilan tanishdi va biz amalga oshirayotgan bunyodkorlik loyihasi mamlakatingiz yetakchisiga ma'qul keldi. Bu majmuani mukammal va uzluksiz kompleksga aylantirish borasida bizga qo'shimcha ko'rsatmalar ham berdi. Xalqaro darajadagi sport musobaqalarida nafaqat olimpiya, balki universal sport turlaridan barcha musobaqalarga mezbonlik qilish ko'zda tutilmoqda. Undan so'ng ham bu obyektdan nafaqat sportchilar, balki oddiy xalq, shu atrofda yashaydigan aholiga nafaqat sportda, balki sport ta'limida sog'lom turmush tarzini yuksaltirish borasida xizmat qiladigan maskanga aylantirish maqsadlari mujassam. Eng zamonaviy va energiya tejamkor jihatlarga chuqur e'tibor berishimizni ta'kidladi prezident. Haqiqatan ham bu borada biz eng so'nggi avlod texnologiyalardan foydalanib, davlat rahbari ta'kidlagan kompleksni barpo etishni o'z oldimizga maqsad qildik. Yaqin orada bu tashabbusni mukammal amalga oshiramiz. Bu maskan yurtingizdagi barcha qatlam vakillariga xizmat qiladi, manfaat keltiradi. Qolaversa, yuksak darajada xizmat ko'rsatadigan kompleks qad rostlaydi. Davlatimiz rahbari qurilish maydoniga ham borib, majmuadagi real manzarani ham ko'zdan kechirdi. 18 ming tomoshabin va sportchilarga xizmat qiladigan bu maskandagi har bir jihatga alohida e'tibor berdi. Sinchiklab ko'zdan kechirdi. Qurilish materiallarining ishlatilishi, avtoturargohlar, quyosh panellari, tanlanayotgan ranglar, ommaviy axborot vositalarining ishlashi uchun imkoniyatlar, tibbiyot punktlari, bu yerga tashrif buyuradigan barcha toifadagi aholi qatlamlarining talab va istaklari e'tibordan chetda qolmadi. Prezidentimizga Olimpiya shaharchasi qurilishi bilan tanishish jarayonida poytaxtimizda davlatimiz rahbarining topshirig'iga binoan amalga oshirilayotgan investitsion loyihalar, jumladan shu kunlarda ishga tushirilayotgan sanoat korxonalari, xizmat ko'rsatish, turizm, xususiy tibbiyotga oid tadbirkorlik subyektlari haqida taqdimot qilindi. So'nggi yillarda Toshkent mintaqamizda eng tez rivojlanayotgan megapolislardan biriga aylandi. Shahar aholisi ham shunga monand ravishda dinamik o'sib bormoqda. Aholining soni yiliga o'rtacha 100 mingtaga oshayapti. Bu kichik raqamlar emas albatta, shunga monand ravishda aholiga munosib turmush sharoitlarini yaratish maqsadida ularning bandligini ta'minlash ham dolzarb hisoblanadi. Bu esa davlat rahbarining doimiy e'tiborida. Shu yillar 10 oy ichida barcha manbalar hisobida 2.2 milliard dollar va to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiya 1.1 milliard dollar mablag'lar o'zlashtirildi. Undan tashqari salkam 400 yangi korxonalar ishga tushirildi. Bu sanoat sohasida hamda xizmat ko'rsatish sohasida. Shuning evaziga Toshkent shahrida yangi 20 mingta yangi ish o'rinlar yaratildi. Hurmatli prezidentimizdan ushbu dasturni yil oxirigacha to'liq bajarilishi bo'yicha topshiriqlar berildi. Undan tashqari hozirdan keyingi yillik investitsiya dasturi to'g'risida barcha topshiriq olindi. Shu jumladan Xitoy hamkorlarimiz bilan birgalikda Toshkent shahrida yangi hayot sanoat texnoparkini barpo etish loyihasi konsepsiyasi tayyorlandi. Ushbu konsepsiyani taqdimoti bo'lib o'tdi. Ushbu yangi sanoat texnopark 650 gektar joyda joylashadi. Shuni amalga oshirish evaziga ushbu hududda yangi kamida 800 ta ishlab chiqarish korxonalar paydo bo'ladi hamda sarkam 200 mingta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Ushbu loyihani konsepsiyasini
tasdiqlash bo'yicha va tezroq amalga oshirish bo'yicha hurmatli prezidentimiz barcha topshiruvlar berib ma'qullab berganlar. Fikrimizni Toshkent shahrida amalga oshirilayotgan investitsion loyihalar haqidagi aniq misollar yordamida davom ettiramiz. Yashnobod tumanidagi Nodir kafelar korxonasi. Brondan 2 gektar maydonda joylashgan ushbu quvvat yiliga 3,5 million metr kvadrat sanoat va qurilishda foydalaniladigan 110 turdagi keramogranit plitalar ishlab chiqarish imkoniyatiga ega. Loyiha qiymati 157,5 milliard so'm bo'lgan ushbu korxonaning ish boshlashi bilan 500 nafar fuqaroning bandligi ta'minlandi. Yashnobod tumanidagi yana bir loyiha Isko qandolat mahsulotlari ishlab chiqarish korxonasi. AQSh investorlari bilan hamkorlikda yo'lga qo'yilgan ushbu loyihaning qiymati 23 milliard so'mni tashkil etadi. Ayni kunda 150 nafar hamyurtimiz bu yerda mehnat qilib daromad topmoqda. Loyihani amalga oshirish uchun Xitoy va Rossiyadan zamonaviy uskunalar olib kelindi. Bu yerda yiliga 4000 tonna mahsulot ishlab chiqarilishi ko'zda tutilgan. Ilgari biz 40-50 atrofida ish o'rni bor edi. Bugungi kunda biz 2 baravardan oshib kengaydik. Imtiyozlar yaratib bergan tufayli faoliyatimizni kengaytirishga, yangi investitsiyalar kiritishga imkonimiz tug'ilgan. Jumladan ushbu yangi zavodimiz qurildi. Bugungi kunga 80 ta yangi ish o'rni ochdik. Yaqin kelajakda 300 tagacha ish o'rnini ko'paytirish mo'jalimiz bor. Davlat tomonidan katta yordam bo'lyapti. Jumladan faoliyat yuritishda, import operatsiyalarida, asbob-uskunalar oqdirish, kredit tomonidan katta bizga yordam bo'lyapti. Bugun bizga berilgan e'tibordan oqilona foydalangan holda biz mahsulotimizni sifatini oshirib, import o'rnini bosuvchi mahsulotlarning turini ko'paytirish va eksport salohiyatimizni yildan yilga oshirib borishga harakat qilamiz. Navbatdagi manzilimiz Mirzo Ulug'bek tumanidagi Milk Foods Trade mas'uliyat cheklangan jamiyati. Ushbu korxona tomonidan sut, pishloq va yogurt kabi sut mahsulotlari ishlab chiqarish liniyasi ishga tushirilishi bilan 73 ta yangi ish o'rni yaratildi. Yiliga 15 ming tonna sutni qayta ishlash imkoniyatiga ega bo'lgan loyihani amalga oshirish uchun Italiya, Fransiya, Germaniya, Bulgariya va Xitoy davlatlaridan energiya tejamkor zamonaviy uskunalar olib kelindi. Muhtaram prezidentimiz hozir tadbirkorlarga juda ham keng imkoniyatlar yaratyaptilar. Mana yaqinda bo'lib o'tgan selektorda ham shu sut mahsulotlariga e'tibor qaratishni, yanada rivojlanishi uchun shart-sharoitlar yaratish bo'yicha topshiriqlar berdilar. Shuni natijasi bizga mana shu joyda joy ajratib berishdi. Birinchi do'konimizni jihozladik va mana ishni boshladik. Men oddiy bir tadbirkor ayol sifatida mana bugun shu do'konimizni ochilishiga prezidentimiz kirib kelganlari va ular o'z shu fikrlarini bildirganlari menga yanada motivatsiya beradi. Ularning har bir so'zlari meni ruhlantirdi. Yanada bu mahsulotlarimizni sifat assortimentini ustida ishlashga menga juda ham katta motivatsiya berdilar. Shu sohada ishlayotganimga xursand bo'lib, undan-da bu sohani rivojlantirishga, nafaqat tadbirkorlikni rivojlantirish, balki davlatimizni ravnaqi uchun qo'limizdan kelgancha o'z hissamizni qo'shamiz. Qandolat mahsulotlari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan yana bir yirik korxona. Manzil Uchtepa tumani. Sofiya Qandolat mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan kiritilgan 51 milliard so'm investitsiyalar hisobiga 1800 nafar aholi uchun yangi ish o'rinlari yaratildi. Mazkur korxonada yiliga 5,5 ming tonna qandolat mahsulotlari ishlab chiqarish ko'zda tutilgan. 2016 yillarga kelib, Sofiya do'konlari soni 3 ta bo'lgan va undan keyingi muddat ichida bizni filiallarimiz soni 100 dan ortdi. Bu davlatimiz tomonidan berilayotgan katta e'tiborlar samarasi deb ko'rishimiz mumkin. Prezidentimiz tomonidan tadbirkorlarga qaratilayotgan e'tibor natijasi nafaqat O'zbekistonda, balki Sofiya do'konlari qo'shni davlatlarda ham ochilishni boshladi. Mana o'tgan yilni oladigan bo'lsak, o'tgan yil hisobidan Qozog'istonga chiqdik. Qozog'istonda hozirgi kunda 2 ta filialimiz bor. Agar raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak, bu yil 1 million dollarlik shirinliklarni qo'shni davlatga eksport qildik va bu natijani yana ham ko'tarish niyatidamiz. Hozirgi kunda butun Sofiya korxonasida 3,5 mingdan ziyod xodim faoliyat yuritib kelmoqda. 2018 yilda hurmatli prezidentimiz yosh tadbirkorlar bilan o'tkazgan uchrashuvlarida biz o'zimizni mana shu turgan fabrikamizni rejasini ko'rsatgan edik va ular shu rejani ko'rib, qo'llab-quvvatlab shu yer ajratgandilar. Shunda mana shu yer
ajratilgan yerda biz fabrikani barpo qildik va shu barpo qilingan fabrikada biz hozirgi kunda mana fabrikamizning o'zida 1800 nafar xodim ish bilan ta'minlangan. Buni o'zi ham ko'rib turibsiz, juda ham bizga, ya'ni yosh tadbirkorlarga berilayotgan imkoniyat natijasi deb bilaman. Hozirgi kunda ijtimoiy soha obyektlari, noturar va aholi turar joylari uchun sifatli, arzon, yangi turdagi qurilish materiallariga talab va taklif tobora ortib bormoqda. Bunyodkorlik ishlari qiymatining 55-60% ini qurilish materiallari tashkil etishini inobatga olsak, arzon, lekin shu bilan birga sifatli qurilish materiallariga ehtiyojing qanchalik ekanini tasavvur qilish qiyin emas. Navbatdagi korxonaning faoliyati ham ayni yo'nalishda. Yangi hayot tumanida joylashgan Artikul Asia Kabel mas'uliyati cheklangan jamiyati ichki va tashqi bozorlarga kabel va elektr simlarini yetkazib berishni boshladi. 2.7 gektar maydonda joylashgan korxonada bugungi kunda 250 nafar ishchi xodim mehnat qilmoqda. Prezidentimiz bugungi kunda elektrotexnika sohasiga e'tiborlari ancha jiddiy. Investitsiyalar uchun imtiyozlar, eksportyorlar uchun imtiyozlar, eksportga tayyorlashdagi xarajatlarni qoplash bo'yicha imtiyozlar ham ancha bizga foyda beryapti. Bizni korxonamiz bugungi kundagi shu darajaga yetishiga, men o'ylayman, faqat bizning korxona emas, bizga o'xshagan boshqa bizning hamma hamkasb korxonalarimizning rivojlanishida prezidentimizni ishlab chiqarishga, ishlab chiqaruvchilarga alohida e'tiborlari juda ham katta ahamiyatga ega deb o'ylayman. Qurilishda izolyatsion, ya'ni ko'pikli, kauchikli mahsulotlarga ehtiyoj yuqori. Shundan kelib chiqib, Sergeli tumanida Turkiya investorlari bilan hamkorlikda ish boshlagan Rokasel korxonasida yiliga 1.2 ming tonna izolyatsion mahsulotlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Qiymati 48 milliard so'm bo'lgan loyiha ishga tushgach, 30 ta yangi ish o'rni yaratildi. 2022 yil may oyida ishlab chiqarish boshladik. Ishlab chiqaradigan mahsulotimiz ko'pikli kauchuk, 190 xil degan izolyatsiyalash mahsulot ishlab chiqaramiz. Bu texnologiya yangi high-tech texnologiya hisoblanadi. Bizlarni ishlab chiqarishga tushgunga qadar bu mahsulot O'zbekistonga importda olib kelingan. Hozirgi kunda biz mahalliy bozordan tashqari yana 4 ta davlatga eksport qilish boshladik. Ozarbayjon, Qozog'iston, Rossiya davlatlari eng ko'p oluvchi davlatlardan hozirgi kunda. Ya'ni bundan keyin mana hozir biz Tojikiston bozorini, Turkmaniston, Qirg'iziston bozorini o'rganyapmiz. Davlatimiz tomonidan ishlab chiqarish va eksport qiluvchi korxonalar uchun berilayotgan katta yordam bor. Shu yordamdan bittasi eksportni rag'batlantirish agentligi bizlarni hozir muvaffaqiyatlashayotgan sertifikatimizni 80%gacha xarajat bilan qoplab beryapti. Biz shu jarayonni o'tgandan keyin 9001 standartiga ega bo'lamiz. Bu standart muvofiq standartlarimizda bizlarni qadoqlash hududlarimizda hamma joylarda o'zini belgi ruxsatini beradi. Bu juda keng ko'lam yaratiladi korxonamiz uchun. Bu biz uchun juda katta yordam bo'ldi. Bu hali hammasi emas. Shu kunlarda yana o'nlab xizmat ko'rsatish, ishlab chiqarish quvvatlari ishga tushirildi va yil so'ngiga qadar ana shunda yana ko'plab loyihalar o'z faoliyatini boshlaydi. Albatta, yangi quvvatlar bu yangi ish o'rinlari deganidir. Aholi ishli bo'lsa, daromadi oshadi. Bu esa oilalar farovonligiga xizmat qiladi. Shahar sozligining jadal sur'atlari, sanoat va ijtimoiy infratuzilmaning yangilanishi va kengayishi o'z navbatida yangi transport kommunikatsiyalarini qurish va modernizatsiya qilish bilan bog'liq vazifalarni ko'ndalang qo'ymoqda. Davlatimiz rahbarining navbatdagi tashrifi poytaxtdan Parkent va Bo'stonliq tumanlariga transport vositalari harakatining eng samarali yo'nalishlarini ta'minlashni ko'zlatuvchi Yangi O'zbekiston ko'chasi va 4P12 magistral yo'llari chorrahasidagi zamonaviy yo'l o'tkazgich qurilishi bo'ldi. Davlatimiz rahbari ushbu yirik inshootning barpo etilishi va yaqin istiqboldagi ahamiyati bilan tanishdi. So'nggi yillarda ushbu ikki yo'lda harakatlanish intensivligi oshdi. Bo'stonliq va Parkent tumanlariga boradigan avtomobillar soni ham o'tgan yillarga nisbatan bir necha barobar ortdi va o'sishda davom etmoqda. Bir yilda Parkent tumaniga 1 million Bo'stonliqqa esa bundan 3 marta ko'p sayyohlar borar ekan. Endi keyingi 5 yilda bu raqamlar qanchalar oshishi, talab va harakatning ko'payishini tasavvur qilavering.
Bundan tashqari ushbu yo'l yangi Toshkent shahriga boradigan asosiy magistral sifatida ham namoyon. Shuning uchun ham bu yo'l o'tkazgichga har qachongidan ham ehtiyoj ortib boryapti. Muammo va masalalarni yechish borasida zamonaviy yondashuv talab qilinmoqda. Yo'l o'tkazgich 3ta yerosti tunnellari va 1ta ko'prik, 4ta aylanma yo'llardan iborat bo'ladi. Almashinuv jarayonlari 4 gektar maydonni egallaydi. Mamlakatimiz rahbariga qurilish tashkilotining mutaxassislari ishning hozirgi holati to'g'risida ma'lumotlar berishdi. Ta'kidlanishicha, yer osti ishlarining birinchi bosqichi hozirgacha yakunlangan. Ya'ni yer osti tunnelini yotqizish uchun asos tayyorlandi. Umuman olganda ushbu yo'l almashinuvi 2 bosqichda quriladi. Yo'lning umumiy uzunligi 6,5 kilometrni tashkil etadi. Loyiha butunlay monolit shaklda quriladi. 3,5 mingta temir-beton qoziqlar o'rnatiladi. Qurilish natijasida o'tkazgichning quvvati 1 daqiqada 8 mingta avtomobilning harakatiga qulaylik yaratadi. Bu yerda 3ta shunday o'tish joyi bo'ladi. Bu 24 mingta mashinaga teng. Natijada 1100 soat vaqt tejaladi. 4100 litrdan ortiq benzin va eng muhimi atmosferaga gaz chiqindilari sezilarli darajada kamayadi. Umuman olganda ushbu loyiha 2 bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqichda Toshkent-Bo'stonliq, ikkinchisida esa Parkent-Toshkent yo'nalishi bo'yicha tunnellar qurilishi rejalashtirilgan. Toshkent-Bo'stonliq qismida birinchi bosqich ishlari allaqachon boshlangan va marshrutning ushbu qismini uzluksiz bo'lishi 2024-yilning may oyiga qadar yakuniga yetishi rejalashtirilgan. Ikkinchi bosqichning boshlanishi 2024-yil noyabrda kutilmoqda. Yo'l quruvchilari bu tashabbusni 2025-yil maygacha yakunlaydilar. Prezident Shavkat Mirziyoyev ushbu qurilish qay darajada muhimligini ta'kidlab, ushbu yo'l Bo'stonliq, Parkent tumanlaridan shuningdek Yangi Toshkent tomon eng maqbul transport qatnovini ta'minlashi ta'kidlandi. Bu yo'limiz hozir Yangi O'zbekistondan kelishdi, hammamizga ma'lum. Tabraska chorahamiz bor. Bu yo'lning asosiy ahamiyati bu chorahadan katta nagruzkani yechish, aholini vaqtini tejash. Bu yo'l qurilishi amalga oshgandan keyin Parkentga, Bo'stonliqqa yo'l kamida yarim soatga qisqarish bo'ladi. Ikkinchi ahamiyati bu avtomobillarni 4100 litr benzin yoqilg'ini tejaladi. O'zbekistonga kelayotgan turistlarni patogini ko'paytirish, ularga qulaylik yaratish, hozir qilinayotgan bu yo'lda to'g'ri yo'l bo'ladi. Hech qanday choraha, svetofor, hech qanaqa kesishma yo'llar bo'lmaydi. Shu nuqtai nazarda yo'lda juda vaqtdan iqtisod qilinadi. Loyiha boshqaruvi, loyiha texnik nazorati Turkiya Arkon kompaniyasi bilan shartnoma qilingan. Sifat darajasi Germaniya sifati, transport patogini to'xtatmasdan qurilishlar olib boriladi. Faqatgina bir taraflama yo'l yopiladi, ikkinchi tarafdan avtomobillar harakatlanaveradi. 15 kunda biz yo'l qismida svayalarni qotib, monolit qo'yib, bu yo'lni ochib, keyin ikkinchi yo'lga o'tamiz. Ya'niki bu yerda aholi uchun hech qanaqa noqulay keltirilmaydi. Ushbu zamonaviy majmuaning transport kommunikatsiyalari tizimida paydo bo'lishi yo'lovchilar va haydovchilarning sayohat vaqtini ham qisqartiradi. Muhimi zamonaviy va qulay avtomagistral Bo'stonliq va Parkent tumanlarining sayyohlik yo'nalishlari bo'ylab odamlarning oqimini sezilarli darajada oshiradi. Xorijlik mehmonlar uchun esa buni yanada jozibador qiladi. Bunyodkorlik, bu jarayonlar shiddati, yana ularni amalga oshirish uchun hazilakam kuch mablag' kerakmi? Yo'llar, ko'priklar, uy-joylar, xiyobon, madaniy maishiy inshootlar, sport majmualari deysizmi? Ayniqsa bugun qulay transportga aylangan metropoliten liniyalari. Yer usti metrosi bugun qanchadan qancha poytaxt aholisi uchun xizmat qilmoqda. Endi prezident topshirig'i bilan amalga oshirilayotgan loyihaga ko'ra ushbu metro yo'nalishining tagidan ham unumli foydalaniladi. Prezident marshrutining navbatdagi manzili. Davlat rahbari Do'stlik, Qo'yliq, yer usti metro yo'nalishining tagida qurilayotgan savdo va xizmat ko'rsatish obyektlari bilan tanishdi. Xizmat ko'rsatish sohasi, uning insonlar hayot darajasi va sifatini yaxshilashda o'rni alohida. Iqtisodiyoti rivojlangan davlatlarda ham bu yo'nalishdan manfaatdorligini kuzatish mumkin. Prezident bu xizmat turini nafaqat metro, balki katta ko'priklar tagida ham keng yo'lga qo'yish kerakligini ta'kidladi, chunki bu ham aholi, ham tadbirkor uchun xavfsiz, kafolatlangan xizmat joyi, dedi davlat rahbari. Yo'lga qo'yilayotgan loyiha qiymati 63.3 milliard so'm. Namuna sifatida foydalanishga topshirilgan loyiha doirasida 2024-yil yakuniga qadar bekatlar oralig'ida 36 ta savdo va xizmat ko'rsatish shoxobchalari barpo etiladi. 3ta sport, 10ta bolalar maydonchasi, 23ta avtoturargoh va boshqa qator obyektlar ishga tushiriladi. Piyodalar hamda velosiped yo'laklari barchasi e'tiborda. Eng muhim maqsad bu xalqqa qulaylik yaratish va bandligini ta'minlash. Xizmat ko'rsatish sohasida yangi ish o'rinlarini kam xarajat bilan va tez muddatda tashkil etish mumkin. Imkoniyati bor. Mutasaddilarga bu yerda xavfsizlik choralari va nazoratini ta'minlash, Toshkent shahrida xizmatlar sohasini rivojlantirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi.
Hurmatli Prezidentimiz Toshkent shahrida xizmatlar sohasini rivojlantirishga asosiy e'tiborni qaratish kerak deb bir necha bor takrorlab bizga vazifalar qo'ygandilar. Bugun birinchi namunasi mana shu Do'stlik metro stansiyasidan Rohat chorrahasigacha bo'lgan 4 km masofada qariyb 6000 kvadrat metrga mana shunaqa bugun ko'rganingizdek savdo, servis, xizmat ko'rsatish obyektlari barpo etilish loyihasi boshlandi. Bu loyiha Germaniyaning Berlin shahridagi andozadan namuna olingan va o'zimiz sharoitimizga moslab turib loyihalashtirilgan asosda amalga oshirildi. Bu yerda hozir 500 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratiladi. Bir yilda 110 milliardli yangi savdo, xizmat ko'rsatish hajmlari amalga oshiriladi. Budjetga qariyb 5 milliard so'm soliq tushadi mana shu yerlardan. Mana endi keyingi bosqichda mana shu loyihani davom ettirish vazifasini qo'ydilar. Mablag' masalasi to'xtaladigan bo'lsak, tadbirkorlarga qulay bo'lyapti. Ijara asosida berish, andozasi ham bir xilda bo'ladi, sifati ham boshqacha bo'ladi. Bu yerda logistika masalalari ham joy-joyiga qo'yilgan bo'ladi. Mana shu loyihalarimizni amalga oshirish jarayonida bozorlarda yoki bo'lmasa sharoiti yetarli bo'lmagan obyektlarda faoliyat ko'rsatayotgan kichik tadbirkorlik subyektlarini ham bu yerga jalb qilish, taklif qilish topshiriq berdi. Albatta biz buni bajaramiz. 23 yil yakuni bilan 445 mingta yangi ish o'rinlarini faqat savdo servis sohasida amalga oshirish rejasi berilgan. Bugungi kunda 405 ming ish o'rinlari yaratildi. Mana endi keyingi yilga marrani 2 karra ko'paytirib, qariyb 1 million ish o'rinlarini savdo servis sohasida yaratish vazifasini qo'ydilar. Aholi daromadlarining real o'sishi mana shu xizmatlar rivojida seziladi. Yana bir muhim jihat obyektlarning barchasi aholi uy-joyiga yaqinligi. Bu odamlar uchun ham, tadbirkor uchun ham foyda. Savdo va xizmat ko'rsatish shoxobchalari bu eng avvalo iqtisodiyotni bugungi kunda o'zini erkin his qilgan tadbirkorlar uchun o'z kapitalini tikishga qaratilgan pozitiv signallarni bera boshladi va buning ketida joylarda mana bunday yangi loyihalar yo'lga qo'yilmoqda, yangi savdo shoxobchalari ishga tushmoqda. Natijalar esa uzoq kuttirmaydi, chunki sohaning xususiyati shunday, kiritilgan sarmoya tez fursatda albatta ijobiy samaralar beradi. Aholi uchun ham, biz tadbirkor uchun bunaqa berilayotgan joylar juda muhim. Masalan, qulay ishchi o'rni, 10 ta oshiq ishchi o'rni yaratganmiz shu yerda o'zida. Har doim qaraganimizda mana shu metroning tagida doim ko'p bo'sh joylar turardi. O'shani o'ylardik, mana shu qachondir mana shu imtiyozli qilib beriladimi yoki masalan tadbirkorlarga foydali bo'ladimi deganimizda mana hurmatli boshimiz tomonidan farmon imzolandi. Bo'sh yerlardan umumiy foydalanish, bunda yana foydalanishdan tashqari soliqdan har xil imtiyozli qilib berildi. Bu juda biz tadbirkor uchun bu juda katta yutuq hisoblanadi. Yo'ganmiz birinchi etajdan shunga lokatsiyalar va shuning ham oldingi sharoit bilan hozirgi sharoit umuman solishtira olmaymiz. Do'konlar ochildi, futbol maktabi yaqin, supermarketlar hammasi bitta joyda. Prezidentimizga kattakon rahmat, bolalarimiz uchun, mana shu kelajak avlod uchun eng ko'nglimizdagidek, qalbimizdagi narsalarni chiqarib yaratib berayotganlar uchun. Shu joydan har kuni o'qishga qatnardim. Oldin bu joylar chang tozon bo'lib yotardi. Mana hozir ko'rib turganingizda har kuni o'qishga bemalol ustimiz loy bo'lmasdan, chang bo'lmasdan borib kelyapmiz. Prezidentimizga mingdan ming rahmat. Kelin bo'lib tushgan mana shu mahallaga, Yashinobod tumanida. Ovolari juda ham sharoitlarimiz yaxshi emas edi. Loy botqoq edi. Juda ham mana hozir yurtboshimiz juda ham sharoitlarimizni yaxshi qilib berdilar. Xursandmiz biz, mana hamma yog'imiz obodonlashtirishgan, chiroyli. Roziman prezidentimizga mingdan ming rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin, tanjolari sog' bo'lsin. Bosqichma-bosqich amalga oshiriladigan loyihaga ko'ra joriy yil oxirigacha 20 ta savdo va xizmat ko'rsatish shoxobchalari, 8 ta avtoturargoh va 1 ta bolalar maydonchasi ishga tushirilmoqda. Muhimi 50 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Shunday, iqtisodiyot qanchalik samarali faoliyat olib borsa, xizmatlarga bo'lgan talab ham ortaveradi. Bu esa aytganimizdek, yangi ish o'rinlari, daromad ko'payishi va provardida turmush farovonligiga olib keladi. Prezidentning maqsadi ham shu: odamlarni rozi qilish. Shu bois u xoh gigant loyiha bo'lsin, xoh kichik ishlab chiqarish, barchasi davlat rahbarining e'tiborida.
inson qachon o'z qadrini his qiladi? Bu savolning javobi aslida o'z uying, mahallang, vataningda xotirjam yashash, farzandlarning ta'limi, kelajagi baxtiga daxldor. Yana bir muhim omil sifatli tibbiyot xizmatidan bahramand bo'lish. Bir so'z bilan izohlasak, sifatli hayot va bugun asl beshik bo'lgan mahallada ana shu insoniy ehtiyoj falsafasi mujassam bo'layotganligi bu tom ma'noda prezident qo'ygan maqsadning ifodasidir. Odamlar roziligi. Mirzo Ulug'bek tumanidagi Habib Abdullayev mahallasi. Davlatimiz rahbari bu yerga 2021 yilning dekabrida tashrif buyurib, poliklinika, maktab holati va mahallalarning dolzarb ijtimoiy masalalarga alohida e'tibor qaratgandi. Qisqa vaqt ichida Habib Abdullayev mahallasi Azim Toshkentning tashrif qog'oziga aylandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev bugun ushbu mahalladagi bunyodkorlik ishlari bilan yaqindan tanishdi. Hududda 50 ga yaqin savdo do'konlari va xizmat ko'rsatish shoxobchalari, ta'lim tashkilotlari faoliyat yuritmoqda. 38 ta ko'p qavatli uy va 4 ta ijtimoiy obyektga madaniyatli hudud boshqaruv servis kompaniyasi xizmat ko'rsatadi. Prezidentning doimiy e'tibordagi dolzarb masala aholiga yaratilayotgan sharoitlar, suv va energetika masalasiga ham o'ziga xos yondashuv joriy etilgan. Aynan kuz-qish pallasida ayni shu mavzu yanada dolzarb. Davlatimiz rahbari ushbu mahalla tajribasi haqida tuman faollari, nuroniylar bilan suhbatlashdi. Muloqotda mahallaning obod qiyofasiga hamohang energiya tarmoqlari ta'mirlanib, qishga puxta tayyorgarlik ko'rilgani aytildi. Prezident energiyani tejash, xonadonlardagi issiqlikni asrash, har bir insonda bunga daxldorlikni shakllantirish zarurligini ta'kidladi. 585 ta Toshkentdagi mahallalarda har biriga juda katta mablag'lar berib, imkoniyatlar berib, hammasini joy-joyiga qo'yishga harakat qilyapmiz. Hozirgi dunyodagi bo'lgan o'zgarishlarga biz ham befarq bo'lmasdan o'zimni uyimni, o'zimni mahallamni, o'zimni ko'chamni obod qilaman. Men ham farzandimni sog'lig'i uchun bitta daraxt ekaman degan gaplar hammamizni, o'zimizni dunyo qarashimiz o'zgarmasa, bizni hech kim o'zgartirmaydi. Jonajon O'zbekistonimizni ertangi kunini birga quramiz deb ko'p harakat qilyapmiz. Biz bag'ri keng, ko'p millatli xalqmiz. Xalqimizni eng katta boyligi tinchligimizga ko'z tegmasin deb harakat qilaman. Mana shamol energiyasi, quyosh energiyasi, gidroenergiya bo'yicha bizda misli ko'rinmagan ishlar qilyapti. Bu yil Sirdaryoda 1200 megavatlik yangi stansiyani ochamiz. Bir yilda quryapmiz. Agar kimdir o'zini iqtisodiyotini, o'zini xonadonini, o'zini davlatini o'ylasa, kamida 50 yil oldinga hisob-kitob qilish kerak. 50 yil shiddat bilan o'tyapti zamon, tez o'tib ketyapti. Mana tasavvur qilinglarmi? Bir yilda 1 millionga yaqin odam qo'shildi. Bola tug'ildi. 1 million biz bu yil yakuni bilan 37 million bo'lamiz. Tasavvur qilinglar, 3 yildan keyin 40 million bo'lamiz. Bu ham bizni juda katta boyligimiz, lekin uni tagida qancha pensiya, qancha nafaqa kerak, qancha bog'cha kerak, qancha maktab kerak. Shuncha bog'cha bormidi O'zbekistonda? Yo'q. Yo'q. Shuncha maktab bormidi O'zbekistonda? Yo'q. Shuning uchun har birovimiz bu mani uyim, mani podyezdim, mani vatanim, mani rayonim, mani mahallam deb harakat qilsak, natija biz kutgandan ham ortiq bo'ladi. Hozir mana yangi rejalar qilyapmiz. Bir narsaga ishoninglar. Hamma qilgan harakatlarimizni tagida sizlarni manfaatlaring, buyuk xalqimizni rozi qilish harakatimiz. Har kuni intilish, izlanishda biz. Davlat siyosatining eng ustuvor yo'nalishlariga aylangan ta'lim va tibbiyotdagi islohotlar ham muloqot markazida bo'ldi. Mutaxassisligim tarjimon, ko'p yillar xalqaro tashkilotlarda ishlab kelib, hozir tarjimon bo'lib ishlayman. Juda ko'p yaxshi ishlar bo'ldi, sizga alohida rahmat aytmoqchiman. Birinchisi mutaxassisligimga yaqinroq, mana bizning mahallamizda maktab bor, juda ham chiroyli ta'mirlandi. Chetelda shunaqa maktablar ko'rganimda rosam hayron qolardim-da. Bizim mahallamizda hozir shunaqa maktab. Juda ham meni yuragim ichiga tushgan narsa, mana shu maktabda xorijdan kelgan ingliz tili o'qituvchilar dars bergan. Til o'rganish uchun bunga ahamiyati rosa ham ko'p. Ikkinchi meni juda ham xursand qilgan narsa, men Farg'ona tumani Chimyon qishlog'ida tug'ilib katta bo'lganman. 2010 yildan beri shu yerda yashayman. Oldingi holat bilan hozirgi solishtirsak, osmon bilan yercha farqi, shunaqa ko'p daraxtlar ekildi. Havo sifati, kislorod. Buning uchun sizga katta rahmat. Mana ta'lim sifatini juda ham yuqori darajaga chiqarib beryapsiz. Barcha tashabbuslaringizni kuzatib boraman. Biz kattalar hammamizning mas'uliyatimiz sizning qilgan sa'y-harakatingizga javob sifatida
biz o'zimizdan bolalarimizga mana shuni har doim ko'rsatishimiz kerak, ko'rdingmi? Mana shunday joy qilib qo'ydi. Buni qadr yetish kerak. Mana shunga suv quyib turish kerak. Buni toza saqlashimiz kerak, bolam. Bizdan shu joylar yanada obodonroq bo'lib qoldi deb hammamiz bitta bo'lib, butun xalq harakat qilsak, siz boshchiligingizda biz juda ko'p narsaga erishamiz. Bundan keyin har bir poliklinikada o'z statsionari bo'ladi. Bu mening orzuim, dedi prezident. Aholi vakillari yaratilgan har tomonlama imkoniyatlar, zamonaviy sharoitlar, ayniqsa uy-joylar va ijtimoiy obyektlarda energiya barqarorligini ta'minlashdik. Xayrli ishlarning boshida turgani uchun davlatimiz rahbariga minnatdorlik bildirdi. Barchasi odamlar uchun. Hududning manzarasi tubdan o'zgardi. Yashil makon loyihasi doirasida shu kuzda 2000 tubdan ortiq manzarali va mevali ko'chatlar ekildi. 2 ta artizian quduq qazilib, yashil maydonlarni sug'orish tizimi yaratildi. Qish oldidan 10 ta transformator ta'mirlandi. Elektr simlari almashtirildi. Ko'p qavatli uylarning kirish yo'laklari kapital ta'mirlandi. Yangi eshiklar o'rnatildi. Uylarning yerto'lasidagi issiqlik quvurlari yangilandi. Biz bugun g'ururlanamiz deyishmoqda mahalladagilar. Qadimdan bu baxt beshigi bo'lgan ushbu manzil endilikda tamomila yangicha falsafa, yangicha mazmun bilan boyimoqda. Bir qadam hammasi maktab, bolalar bog'chasi, zamonaviy poliklinika hamda zamonaviy bozorcha va bu yerda eng muhim mana shu hududda bepul Wi-Fi hududi yaratilgan. Shuning bilan birgalikda 21-asrning zamonaviy mahallasining yana bir yangi infratuzilmasi bu yerda hozirga qadar O'zbekistonda yagona bo'lgan amfiteatr bor. Bu mahalla yoshlari uchun, mahalla ahli uchun o'ziga xos baxtiyorlik sahnasiga o'xshaydi. Odatda mana shunday zamonaviy chiroyli mahallalarda bugungi ayniqsa yomg'irli kunlarda sayr qilish o'ziga xos romantika. Oldingi mahalla bilan hozirgi mahallani juda ham katta farqi bor. Oldin garajlar bo'lardi. Garajlarning o'rtasidan o'tgani qo'rqardik. Chiroqlar bo'lmasdi. Hozir mana qarang, hamma yog'imiz yorug'. Prezidentimiz tashabbuslari bilan mahallamizni juda ham chiroyli qilib yuborishdi. Mana bozorimiz yaqin, poliklinika yaqin, magazinlar bor, hamma narsa aptekalar yaqin, hech qayerga borishimizdan hojati yo'q. O'shaning uchun prezidentimizga rahmat deyman. Biz bu o'zgarishlardan juda xursandmiz. Albatta, buni zamirida prezidentimizni, yurtboshimizni islohotlari yotadi. Islohot uchun emas, islohot inson uchun xizmat qilishini ko'p bora prezidentimiz o'z tashabbuslarida bizga ko'rsatib berdi. Bu uchun albatta yurtboshimizga o'z rahmatimizni, o'z minnatdorchiligimizni mahallamiz nomidan va qo'shnilar nomidan bildirib qolamiz. Men hozir bugungi kunda o'sha respublikamizda, jumladan Toshkent shahrida, viloyatlarda, tumanlarda, kerak bo'lsa eng chekka qishloqlarda bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rib qoyil qolamanda. Endi men shu o'zgarishlarni bitta misolni aytmoqchiman. Bu yilgi mana qish mavsumiga tayyorgarlik bo'yicha jumladan o'sha elektr energiya, gaz, suv masalalari bugungi eng dolzarb masalalar-ku bular. Mana shu masalalarga muhtaram prezident juda katta e'tibor beryaptilar. Jumladan bu yil qishda chiqish uchun qarang, nima ishlar qilinadi? Yoz davomida Toshkent shahrida 100dan ortiq yangi transformatorlar o'rnatildi. Eskilar hammasi rekonstruksiya qilindi. Kabellar almashtirildi, simlar almashtirildi, sim yog'ochlar almashtirildi. Yana quyosh panellari o'rnatilyapti. Bularning hammasi xalqimizni qiynalmaslik uchun, sovuqda qolmaslik uchun qilinyapti. Masalan, 1 kilovatt elektr energiyasini 295 so'm to'laymiz biz hozirgi kunda-da, qarang. A bu davlatga qanchaga tushyapti? O'rtaga dotatsiyani kim beryapti? Ha? Yoki aytaylik, gaz masalasida 380 so'm to'laymiz. Bu arzimagan pul bugungi kunda. Lekin bu davlatga uni qazib chiqarib olib kelib, biz plitamizga qo'yib, mana yoq, choyingni qaynat, ovqating pishir deguncha qancha vaqt ketyapti? Qancha xarajat? Demak, o'sha ishlayotgan odamlar mehnatini hurmat qilishimiz kerak. Mana bugun Mirzo Ulug'bek tumanida, agar tuman olayotgan bo'lsak, 95 mingga yaqin xonadon bor. Toshkent shahri bo'yicha oladigan bo'lsak, 527925 ta xonadon bor. Agar shular hammasi 1 kilovatdan iqtisod qilganda ham qarang 527 ming. Bu bunday olganda kecha muhtaram prezidentimiz borib to'polon yesini ko'rgan paytda Surxondaryo aytdilarki, bu 500 ming quvvati dedi. Oshdi-da. Toshkent shahrida ham shuni iqtisod qilib berar ekanmiz. Ha, qarang, teng bo'lyapti. Buni orqasidan qancha odamlarni, demak, boyagi issiq xonasi ta'minlanadi. Qancha odamlarni, demak, gazi o'chmaydi. Biz mana shu muhtaram prezidentimiz atrofida yanada jipslashib, nuroniylar u kishini demak doimo qo'llab-quvvatlab yursa, bunga ishonchimiz komil, biz aminmiz va albatta oldimizga katta maqsadlarga erishamiz.